Bu qadimgi raqs pashtunlar yashaydigan hududlarda o'tmishda juda keng tarqalgan ekan. Ammo hozir Kobulda bir qator yoshlar bu raqsni qayta rivojlantirish uchun bel bog'laganlar. Bu afg'onlarning milliy atan nomli raqsidan farqli. Chunki bu mahalliy raqs shamshir va qarsaklar bilan ijro etiladi. Mashq qilayotganlar soni kam bo'lsa ham, lekin ularning ijrosi jalb etuvchi xususiyatga ega. Guruh boshlig'i Muhammad Hasan Munir ancha vaqtdan beri mashq ishlari bilan mashg'uldir. Lekin u hozir Xatak nomli raqs bilan qiziqib qolgan. Raqsga qablan 100 yil pech yoki 150 yil pech. 150 yoki 200 yil oldin Afg'onistonda bu raqs rivoj edi. Hozir yo'qolib ketgan. Men yoshlar guruhi bilan bu raqsni qayta rivojlantirmoqchiman. O'zim Hazora qavmiga mansubman. Va bu raqsni oldin mashq qilib ko'rmagan edim. Endi esa buni ijro etishga sa'y qildim. Osiyo uyi nomli madaniy tashkilot mas'ullari yo'qolib ketishi xavfi ostida bo'lgan boshqa milliy raqslarni ham qayta rivojlantirmoqchilar. Bu yerda ham boshqa bir qadimiy hunarning qayta tiklash uchun sa'y bo'lmoqda. Kobulning bu burjagida Hazora qavmiga tegishli hunarni jonlantirish maqsadida qizlar raqsga tushmoqdalar. Peshbu, xushomadit va g'umburi nomli raqslar o'tmishlarda to'y marosimlarida ijro etilar edi. Sobira Najafi ajdodlariga tegishli hunarni qayta rivojlantirish uchun harakat qilayotganidan juda xursand. Biz tarixiy farhangimizni qayta tiklovchilarmiz. Biz o'tmishlarda mardum orasida keng tarqalgan raqs va qo'shiqlarni dunyoga tanishtiramiz. Bu sahnani ko'radiganlarga bunday tarix va madaniyatga ega ekanligimizni namoyon qilmoqchiman. Nafaqat bu milliy raqs, balki musiqa ham 100 yillik tarixga ega. Raqslar va musiqa qadimgi Afg'oniston an'analarining bir qismidir. Ammo uydan tashqari bu hunar hali ham odatiy holga aylanmagan. Aksari mardumning manfiy qarashlari sabab hozir ham bu milliy hunar parda ortida ijro etiladi. Fazil Ahmad Yalxus, BBC, Kobul.